Amerika Qo'shma Shtatlarida sartaroshxonaga borishdan oldin biz mana shunday chemodanchani sotib olishimiz shart. Xo'sh, buning ichida nimalar bor ekan? Hozir masalan ko'rsataman. Trimmer soqolga va bakinbardlarga. Soch olish uchun clipper va shaver. Shaverni mana shu qismiga yaxshilab qaranglar. Bu joy haqiqiy tilladan qilinishi shart. Shundagina yuzimizda hech qanaqa allergiya bo'lmaydi. Aytgancha bularning hammasini bizga AQShning WO deb nomlangan kompaniyasi taqdim etmoqda. 1919-yilda bu kompaniyaga Illinois shtatining talabasi Leo WO asos solgan va mana shunday mashinkalarni ixtiro qilgan edi. Hozirgi kunda O'zbekistonda ham mana shunda chibadanchalarni ko'tarib sotuvchilarga borish tendensiyasi shakllanmoqda. Savol tug'iladi. Bu narsalarni qayerdan biz sotib olishimiz mumkin? Toshkent shahrida ochilgan Barber Academy deb nomlangan do'konda. Bunday do'konlar nafaqatgina professional barber shoplar uchun qolaversa, go'zallik salonlari uchun foydali, balkim ayollarimizga ham, chunki mana bu yerda plyoykalardan boshlab to bigudilargacha hamma narsa bor. Savol tug'iladi. O'zbekistonda mana shunda chibadanchani olib sartaroshxonaga borish. Bu to'g'rimi yoki yo'qmi? Bu degani gigiyena qoidalariga rioya qilishmi yoki manmanlikmi? Javobni ushbu videoning tagida izoh tarzida qoldirishni iltimos qilaman. Ungacha esa Mr. Otabek TV kanalida va Barber Academy'da Toshkent shahrida ko'rishganda ko'rishguncha.